Assalomu alaykum, qizlarjonlar, yaxshimisizlar? Bugungi makiyaj darsimizni boshlab olamiz. Man har doim qosh bilan ko'z orasini ajratib olish uchun konsilerda bo'yab olaman. Ko'rib turganingizdek, qoshga forma berib, konsilerda bo'yab oldim. Konsilerni yaxshilab bo'yab quritib olganimizdan so'ng тень ni bo'yashni boshlaymiz. Men o'tgan videoda aytib o'tganimdek, birinchi va ikkinchi, uchinchi ranglar bo'ladi. Birinchi rangimiz och korичневый rangni birinchi bo'lib растушевка qilib bo'yab olganimizdan so'ng ikkinchi темный roq korичневый rangga o'tdim. Ikkinchi темный roq korичневый rangda bo'yab yaxshilab растушевка qilib chiqamiz. Ikkinchi rangimizni unaqa ko'p yoyib yubormagan holda bo'yab, uchburchak shaklda ko'zni yarmigacha bo'yab chiqamiz. Ahamiyat berganingizdek, ko'zlarimiz yanayam chuqurroq bo'yash uchun, выразительный effekt berish uchun кисть imizni almashtiramiz. Menda бочонок formali кисть, bu yanayam ko'zni detalni ishlashga, ko'zni qovoqlarini ajratib berishga zo'r yordam beradi. Mana shu кисть imiz bilan uchinchi rangni berib, yaxshilab растушевка qilib bo'lganimizdan so'ng men тень yordamida подводка effektini beradigan texnikadan foydalanib, ko'zni подводка chizmasdan подводка liniya chizgandek ko'rinadigan effektda bo'yab chiqdim. Тональный larni har doim yuz turiga qarab tanlab olamiz. Men ham bu klientimizni yuz turlarini aniqlab olgan holda тональный larni surib oldim. Тональный ni har doim ishlatganda bitta плотный va bitta легкий основа dagi тональный larni aralashtirib sursanglar, juda ham zo'r покрытие bo'ladi. Bu тональный sxema aralashtirish sxemasini ko'proq yuzi yaxshi bo'lgan yuz turlariga foydalansa ma'qul keladi. Yuzlari quruq, морщинка lari bor, ya'ni ajinlari bor yuzlarga faqat легкий основа dagi yupqa bo'lgan тональный lardan foydalanish kerak. Тональный imizni surib bo'lganimizdan so'ng men yuz korreksiyasiga o'tdim. Bronzerdan foydalanib, yuz shakliga qarab yuzga forma berib chiqdim. Bronzerlar har doim tabiiy effekt bo'ladi. Undan keyin румяна ni har doim o'zini zonasiga surish kerak. Bronzerdan ozgina tepa holda suriladi. Shunda yuzga lifting effekt beradi. Makiyajimizni eng man yaxshi ko'radigan jarayoni bu highlighter. Highlighterda ham o'zini zonasiga surib olamiz. Румяна dan ozgina tepaga suriladi. Shunda tabiiy va chiroyli ko'rinadi. Va qoshlarimizni тень da bo'yab olamiz. Hozir unaqa gellarda bo'yash unaqa modada emas. To'q bo'lib ketadi, chunki hozir tabiiylik modada, shuning uchun тень da ozgina qoshi yo'q joylarni to'ldirib, тень da to'ldirib chiqamiz. Makiyajimizni yakunlashimizdan oldin ko'zni tagini esdan chiqarmaymiz. Ikkinchi rangimizni ko'z tagiga berib olib va karandashda ustini yurg'iztirib chiqamiz. Shunda ko'zi tagi стойкий bo'lib turadi, unaqa yoyilib ketmaydi surgan тень larimiz. Lablarini ham konturda bo'yab, makiyajga mos bo'lgan rangli pomadada bo'yab oldim. Makiyaj yoqqan bo'lsa, kommentariyada o'z fikringlarni qoldiringlar.